Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Eni 2,5 metrli bo'lgan метражный kovrolinimiz, ko'rishlaring mumkin. Sifatlari juda ham a'lo darajada. Narxlari juda ham бюджетный chiqadi. Xudo xolasa, videoni oxirigacha ko'ringlar. Videoni boshidan like, подписка bosib qo'yinglar. Sifatlari juda ham a'lo darajada. High-tech fasonlardan zerikkanlar uchun, klassik uslubda suyadigan mijozlarimiz uchun alohida tema bo'ladi. Uylaringga solganlaringda ham, xonadonlaringda gullari o'rtada turadi. Tayyor gilomga o'xshaydi, hech qanaqa метражный gilom effektini bermaydi. Razmerlari to'liq, eni 2,5 metrli bo'ladi. Uzunasiga aytgan razmerlaringni kesib, tayyorlab, tikib, доставка xizmatlarini qilib beramiz. Sifatlari juda ham ajoyib, ko'rishlaring mumkin. O'zida hech qanday mayda zarralar ushlab qolmaydigan materialdan ishlab chiqarilgan. Yuvib yuvib ishlataverasizlar, hech qanday o'zida torayishlarni ko'rsatmaydi. Uzoq yil xizmatlarini qiladigan kovrolinimiz. Bu gilomimizni 1 kvadrat metrini bizdan 119 000 so'mdan xarid qilasizlar. Farg'ona shahar ichiga bepul доставка xizmatini qilib beramiz. Bizni manzillarimizni so'raganlar uchun Kichik Halqa yo'li. U tarafda Hamob choyxonasi, Odessa kafesi, bu tarafda Tantana chorrahasi bor, Tantana mehmonxonasi bor. Kelishlaring mumkin bemalol. Mana, yo'lni bo'yida, Bahor ko'chasi, 18-uy. Telefon raqamlarini pastda qoldiraman: 50 073 25 74. Bemalol Telegram kanalimizga ham obuna bo'lib qo'yishlaring mumkin. Telegram kanalimiz Yormazor gilam markazi. Payshanba, yakshanba kunlari Qumtepa bozorida ham faoliyat olib boramiz. Sizlarga qanaqa razmerda gilomlar kerakligini kommentariyada yozib qoldiringlar. Iloji boricha shunga qarab video обзор larni qilishda davom etamiz.